Mana shu 40 litrlik balon bilan Jetour avtomobilida 400 kilometr harakatlanishingiz mumkin. Hamiga 230 ming so'm pulga, ya'ni propan установка qilsangiz. Keling, kafolat oldi jihozga 100% 1 yil beramiz, balonga esa 10 yil beriladi. Har bir ishlar, har bir sifat bizda yuqori. Keling, kafolati bilan установка qilib beramiz. Bu joyda установка qilayotganingizda faqatgina запчасть emas, mana shu установка ga juda ham katta e'tibor berish kerak. Ya'ni форсунка ni kollektorga o'tirgizgan vaqtida iloji boricha поршень ga yaqinlashtirish uchun o'zini заводской injektoridan-da yuqoriroq, ya'ni pastroq qilib teshsangiz, o'shandagina идеально yuradi. Har qanday avtomobillarga super mega chegirma narxida propan va metan установка qilib beramiz. Bizni manzilimiz, qaytarib o'tamiz, Sirdaryo, Gulistonda. Sirdaryo, Guliston, doim xizmatlaringda. Bu videoni Jetauri borlarga yuborib qo'ying.